o'sha kun keldi, manda bor money. Qo'lingni uzatma, so'rashmayman asalxoni. Qanaqa gangsta qurol ko'rmagan bu bola, tunda soqqani qiladi yo'li chetidagi xola. Xola nima gap, ey xola nima gap, bu megajin o'ziga qanchasini rom qilgan. Bagajnik to'la pul, ular mani chaqiradi yoki kelishadi, o'zi ularni past baholadim. San shukur qil, tani joning sog' salomat. Kim bu akalaring ertaman butuni qomas. Manda bor ves va vujuda og'ir, sanda bor fokus, unga o'rta parmog'im. 99 problems Jim Carrey, man keldim xarobadan, manga uy kerak. Xohladi kredit lek sotib ololmadi, qara endi bu bolani keladi omadi. Hola sit down, figura su wow. Hop qora makar flick flag Bilbao. Mama don't cry, bula uje zaibao. Shkali yo pamiz pay me yoki paypal. Hola tohteng, brem brem bang bang. Makrizgi uchmimiz asabke kub uynameng. Nima gap ey, suk v chom dela. Sam burnini tiqma g'ibati maqamela. Qizla nima gap? Nima gap? Ey, ey, ey. Qizla nima gap? Nima gap? Ey, ey, ey. Qizla nima gap? Nima gap? Ey, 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 ey. Qizla nima gap? Nima gap? Ey, ey, ey. Qizla nima gap? 99 problema, bля. 99 problema. Sen menge dost imesen, mani tanlamela. Mani krosum kımmat hatu sani başarindan. Mani dostum kim? Mani dostum Franklin. S**t eylenersen kora Malibu'du belki. Qizla what's up? Nima gap? O'rgatma ko'cha ko'rmagan xuligan. Mani do'stlarim chaqiradi boy deb. Qizlarni ko'ziga ko'rinamiz chiroyli. O'ziga bino qo'yib olishgan bo'ladami? Rejimim bilan ularni erkalatami? Ha, yoshi 16 da lekin bular kapalak. Bir qo'lida tekila, labida tamak. Spar salon plus alam balon massaj. Qiz saloni tezligi go'yo farsaj. Hey, сейчас будет touchdown. Figura su wow. Qora makar flick flag Bilbao. Mama don't cry, bula uje zaibao. Shkali yo pamiz pay me yoki paypal. Короче, oxirga bitta naqorat qo'yamiz-da, o'sha gapni aytamiz. Qizla nima gap? Nima gap? Ey, ey, ey. Qizla nima gap? Nima gap?